Taqdiriga ikimizni ayro. Kulgan kimdir yo imtihon yoki pinhon. Biz tomonda to'ylar tamom. Hamon menda sovchi kutar qiz qo'qonlik. To'ylar o'tib, biz tomonda tamom. To'ylar o'tib, zarlar keldi zar choponlik. Xo'p yomonlik qildimmi, xo'p yomonlik. Hamon mendan sovchi kutar qiz qo'qonlik. Senga doim tilayman sog'lik, omonlik. Peshonangga yog'ilsin yo qo'qonlik. Yana bir bor assalomu alaykum.